Assalomu alaykum tomoshabinlar. Men Bekjonim Ulug'bek, Data o'quv markazining robototexnika o'quv kursining mentori bo'laman. Hozir men sizlarga robototexnikada ishlatiladigan, ya'ni konstruktorlar bilan tanishtirib o'taman. Bu konstruktorlarimiz obshiy hammasi 9 oyga mo'ljallangan. Birinchi bosqichda kichik yoshdagi bolalarga asosan Lego Masterum konstruktoridan foydalanamiz. Bu Eva 3 bo'lib turib, bunda sizdan 70-80 dan ziyod robotlarni yasasa bo'ladi bunda. Mana bunday konstruktordan mana bunday ko'rinishdagi robotlar yasasa bo'ladi yoki bundan ham ko'proq variantda proyektlar bilan ishlasa ham bo'ladi. Bu robotimizning vazifasi uzoqda turgan yuklimizdan borib shu yerda yukni olib o'ziga yana turgan joyiga olib borib o'tkazishni vazifasini bajaradi. Ya'ni yukni bir joydan ikkinchi joyga olib o'tishni vazifasini bajaradi. Masalan, qilib yani yükünü aldı ve özü turgan joyiga alıp keladi. Bunda sizda kichik yoshdagi bolalarimiz robototexnikaga kirish kısmı oladı. Yani bunda ko'proq bolani fikrlashiga kengayadi. Yani buni asosida fizika, matematika, yani konstruktorlash yatadi, yani texnologiya. Bu robotimizning miyasi, yani bunga programma kiritiladi. Programma kiritilgan, yani asosiy kısmı bo'ladi robotning miyasi, yani Arduino kısmı bo'ladi. Bu EV3 modelda yasalgan. Mana bu yerda, ya'ni robotimiz mana bunday qismda turibdi, xuddi shunday detaldan. Ya'ni bunda ko'plab funksiyalarni bajarsa bo'ladi, buni o'zini xotirasi, ya'ni pameti bo'ladi, imondan USB portlari ham kiritilsa bo'ladi. Ya'ni bunda qismlar bor, mana bu qismga motorlar ulaymiz, demak 4 ta port bor, bunga 4 ta motor ulasa bo'ladi. Bank qismiga esa ya'ni sensorlar ulaymiz, ya'ni datchiklar desak ham bo'ladi. 4 ta datchik ulasak bo'ladi maksimal darajada. Keyin bu robotimizda motor kısmı bo'ladi, ya'ni bunda robotimizning aylantirib yurish kısmı motor shiklari bo'ladi. Mana robotimizda mana bunday past qismda joylashgan, bu yerda hozir step varianti bor. Stepimiz ya'ni gusenitsani aylantirib beradi. Ko'zimiz bu yerda robotimizda ko'z bu vazifani bajarib turdi. Bu qisqa to'lqinlarni o'zidan ushlab qoladi yoki bo'lmasa to'lqinlarni o'zidan chiqarish ham mumkin. Ya'ni bunda ko'plab funksiyalarni bajarsa bo'ladi, ya'ni robotimiz agar oldiga to'siq qo'yadigan bo'lsak, to'siqdan aylanib o'tishi ham mumkin. Ya'ni buning uchun bu yerda sensor shassi bo'ladi. Mana bir masofadan kichikroq holatda kod yozsa aylanib o'tadi. Ya'ni bu yerda to'siq bor degan ma'noni bildirsa bo'ladi. Keyin mana bunday detal qismlari bor robotimizda. Bu detallar orqali turli xil proyektlarni yasasa bo'ladi. Ya'ni bolamiz bunday bitta robotni emas, bir nechta mana bu detallar orqali 70-80 dan ziyod robotlarni yasashni o'rgana oladi, ya'ni bir oy mobaynida. Tamom bo'lgandan keyin mana bu robotni yasashtirgani bo'lgani, keyingi bosqichga o'tamiz. Ya'ni bunda buna bunday junior konstruktorida yasashni o'rgana oladi. Junior konstruktorida asosiy qismi bu yerda elektronika, ya'ni fizika, matematika sohalari bo'ladi. Bunda bola 10 yoshdan yoki 12 yoshdan katta yoshdagi bolalar uchun mo'ljallangan bo'ladi. Mana bunday robotlarni yasasa bo'ladi. Ya'ni ideal ravishda real hayotda ishlatiladigan robotlarni qilsa bo'ladi. Hozir bu robotimizning vazifasi bu yerda to'siqlarimizni mana bu buyumlarni, ortiqcha buyumlarni chetga chiqarib tashlash qilsa bo'ladi. Chetga chiqarib tashlaydi. Bu robotimizni masofadan ham boshqarsa bo'ladi. Ya'ni telefonimiz oddiy bizdan ishlatadigan telefonimiz Android telefonimizda Play Market'dan programmasini skachatadi bo'ladi. Ya'ni besplatni bu programmamiz. Ya'ni shu orqali masofadan turib bu robotimizni boshqarsa bo'ladi. Bu robotimizda asosan ko'proq motor shift va Arduino qismlari bor. Ya'ni bunda 2 ta motorimiz var, 2 ta motor orqali buni boshqaramiz. Ya'ni bunda ham sensorimiz var. Bu sensorimizning adı ultrasonik sensor, ya'ni HSN04 degan model varianti. Bu sensorimiz 4 santimetrdan 4 metrcha bo'lgan masofadagi to'lqinlarni qabul qiladi, ya'ni ko'zni desak ham bo'ladi bu robotimizda, ya'ni bu to'siqlarni ko'ra oladi. Hozir men ushbu robotimizni boshqarishni ko'rsataman hozir. Arduino Bluetooth programmasi Play Market'dan skachatilib bo'lgandan keyin ichiga kiramiz. Robotimizni endi oldiga yoki orqaga yuritib ko'ramiz endi. Mana orqaga yuritdik, endi oldiga yuritamiz. Mana oldiga yuritdik. Endi orqaga. Mana endi aylanishlarini ko'ra olamiz. Chapga, o'ngga chapga aylanishlarini ko'rib olsak bo'ladi. Keyin bu konstruktorimizda LED lampochkalarimiz, ya'ni rezistorlarimiz bor. Bu LED lampochkalar orqali turli xil proyektlarni qilsa bo'ladi. Masalan, qilib svetoforlarni qilsa bo'ladi yoki bo'lmasa
Sita müzik, yani çıraklarımızı her türlü animasyonlarda oynatsa buladı. Böyle de arkalı. Robota texnika kursunu tüyelləgənləkən balamız bir yerdə əsasən fizika, matematika əsasları və balada özüdən məntiqi fikirləşini mücəssəlməşədi. Yəni, o da bala özü erkin xalatda ixtiyari proyektlərdə işləyə aladı bala. Yəngilikən tülüçən baladı balamız. Bir yerdə birinci gəyən balamızda özü də qızıqqanlıq səbəbi ikinci dərsimizə kanak qılıb gəyəni özləri bilmək ham qaladığan vəziyyətlərimiz ham boladı. Balamız yəni o da özü kol bilan yaratgan proyektlərini, yəni robotlarımızı özü işlətib görgəndəki özü də özü yaratgan nəsədən yəni güclü enerji aladı. Yəni balada güclü emosiyalar halat boladı. Özüyə inanc payda boladı balada. Yəni özüm mən ham bir birimni yəni bir robot nəsə alaman deyən fikir vücuda gəlirdi balada. Təbrik. Bu robot texnikada faqat robotlar bilan işləşdi emas, kompüterdə işləşdi ham bala öyrənib aladı. Yəni kompüterdə mBlock dəstəridə, yəni ki, sketch proqramasında özü ixtiyari xohlagan oyunları yasaya aladı bala. Yəni sketch dəstərlərində dəstərləşdi, yəni dəstərləşə girişini, alqoritmləşməni öyrənib aladı. Yəni bu dəstərləşin ən əsası fundament hesablanır. Yəni balada alqoritmləş, yəni dəstərləş vücuda gəlir özün miyəsində. Yəni kompüterimizdə kompüterdən ham çoxraq işləyə aladı bala. Dərslərimiz faqat nəzəriyyə qismində emas, əməliyyat bilan ham çoxraq ötədi. Yəni əsasən qismi 80% əməliyyat bilan ötən dərslərimiz, hər bir dərslərimiz.